Assalomu alaykum. Londondagi BBC qarorgohidan dunyo dasturini taqdim etamiz. Bugungi dasturimizda Qamal ichidagi pandemiya, Falastinning g'azo bo'lgasi, koronavirusga qarshi qanday kurashyapti? Xitoyda pandemiya sabab yovvoyi jonzotlar go'shti man etildi. Ammo bu cheklovlardan aziyat chekayotganlar kim? Hamda Sibirdagi o'rmon yong'inlarining mahalliy xalq va sayyoramiz iqlimiga ta'siri. AQShda prezidentlik saylovlari yaqinlashar ekan, ba'zi siyosatchilar Black Lives Matter, ya'ni qora tanlining joni ham joni harakatining Amerikada tobora o'sib borayotgan ta'siridan tashvishdalar. Donald Trump bu harakat qatnashchilarini hatto terrorchilarga tenglashtirdi. Demokratlar esa bu yangi to'lqin ularni g'alabaga eltishidan umidvorlar. Iltimos, iltimos, nafas ola olmayapman. Bu George Floydning so'nggi so'zlari. U bo'ynidan bosib olgan politsiya zobitiga xuddi shu so'zlarni aytib yolvorgan. George'ning o'limi ko'plarni g'azabga soldi. Butun mamlakat bo'ylab noroziliklar boshlandi. Namoyishchilar qora tanlining joni ham jon deb takrorlashardi. Ayni amallar maxsus boshqarilmagan, ammo yirik harakat tusini oldi. Qora tanlining joni ham jon shiori siyosiy ahamiyat kasb etdi. Ushbu shior o'zgarishlar istagini namoyon etardi. Bu qora tanli insonlarni kamsituvchi qonun va tizimni o'zgartirish istagi edi. Ammo ayrim siyosatchilar ayni harakatni yomonotlik qilishga, undan o'z siyosiy maqsadlari yo'lda foydalanishga intildilar. Donald Trump, masalan, qora tanli joni ham jon harakatini terrorga tenglashtirdi. Bu nafrat ramzi deb atadi. Siyosatda ham ushbu harakat ta'siri oshmoqda. Ayrim siyosatchilar xavotirga ham tushganlar. Deylik, mana bu faollarning barchasi saylovchilar ovozi uchun faxriy demokratlar bilan bellashdilar va g'alaba qozondilar. Harakat ba'zi joylarda politsiya ish usulini ham o'zgartira oldi. Qator shtatlarda gumonlanuvchini bo'g'ish va ko'zdan yosh sizdiruvchi gaz qo'llash taqiqlandi. Harakat qora tanli amerikaliklar yuz tutadigan tengsizlik miqyosini ko'rsatmoqda va qora tanlilarni saylovlarda ovoz berishga undamoqda. Siyosatchilar quloq solyaptimi? Demokratlarning umid qilishicha, Biden va Harris saylovda qatnasharkan milliy ozchiliklarda ovoz berish istagi ortadi. Bu esa saylov kuni katta natija berishi mumkin. Qora tanli joni ham jon harakati qator jabhalarda qonunlarni o'zgartirdi, siyosatni titratdi. Lekin kelayotgan saylovga ta'sir etadimi? Karantinning ilk kunlarida yo'q. Agar COVID-19 g'azoga yetib borsa, oqibatlari dahshatli bo'lishidan xavotirlar bor edi. Hamas boshqaradigan bu Falastin hududida aholi zich, iqtisod qoloq, soliqni saqlash tizimi esa tang ahvolda. Xavfsizlik xavotirlari deya Isroil va Misr uni qamalda ushlab turibdi. Endi esa g'azoda kiritilgan qat'iy karantin tufayli ko'plab oilalar qashshoqlik domiga tushyapti. G'azoda COVID-19ga qarshi kurash jabhasi uchun mashqlar. Hamas koronavirusga qarshi kiritilgan karantin choralari tatbiqini nazorat qilish uchun yuzlab yangi politsiya zobitlarini tayyorgarlikdan o'tkazmoqda. 4 farzand otasi politsiya zobiti Ehob 12 soatlik ish kuniga tayyorlanar ekan, bir necha lahzani oilasi bilan o'tkazadi. Bugun uning vazifasi haydovchilarga maska taqishlari kerakligini eslatib turish. Ammo bundan mushkulroq vazifalari ham bor. Koronavirusga chalinganlarni tibbiy markazga olib borish ham mening ishim. Vafot etganlarni qabristonga yetkazish ham mening vazifam. Uyga kelgan vaqtim menga virus yuqqanmi, yo'qmi, bilmayman. Hamisha o'zimni urush jabhasida bo'lgandek his qilaman. Qizil Qalpoqdagi reanimatsiya bo'limida COVID-ga chalinganlarni davolayotgan doktor Mahmud ham shu jabha kurashchisi. Bu g'azodagi eng yaxshi shifoxona.
Ammo yillarki davom etgan qamal va qayta-qayta ro'y berayotgan qurolli to'qnashuvlar sog'liq tizimini abgor ahvolga olib kelgan. Dori-darmon va tibbiy uskunalar yetishmaydi. Eng yomoni kasallar hayotini saqlab qolish uchun imkon yo'qligini anglash. Qo'l ostingdagi bemorni saqlab qolish imkoni yo'qligini anglash juda og'ir. Boshqa yerda bo'lganda ularning hayotini saqlab qolish mumkin bo'lardi. Virus tarqalar ekan, Hamas bo'lga ustidan qat'iy nazoratini yanada qat'iyroq namoyish etmoqda. Mutlaq karantin insonlari sog'lig'ini saqlab qolgandir, lekin iqtisodni izdan chiqardi. Nanchi kiyim tikish korxonasida ishlardi. Hozirda u aksar g'azolitlar kabi ishsiz va chorasiz. Nadya farzandlariga uyda qolishlariga yordam bermoqda. Ularning kelajagi yaxshiroq bo'lishiga umid qiladi. Hukumat bizga uyda o'tiring dedi. Ammo eng oddiy yordamni ham bergani yo'q. Men daromadimni yo'qotdim. Bolalarimga non topib kela olmayman. Oziq-ovqat osmondan yomg'ir kabi tushmaydi-ku. Bu masxarabozlar avvallari bolalar uchun kechalarda ishtirok etardilar. Endi esa uyda qolish kerakligini uqtirmoqdalar. G'azoda bolaligi o'tayotganlar qo'rquv va mashaqqat nimaligini yaxshi biladilar. Koronavirus bu holatni yanada og'irlashtirmoqda. Pandemiya qanday boshlanganini hech kim aniq bilmaydi. Ammo Xitoy koronavirus tufayli yovvoyi hayvonlar go'shti savdosiga cheklovlar kiritdi. Xitoyning ba'zi hududlarida ilon va boshqa jonzotlarni oziq-ovqat uchun ko'paytirish mahalliy iqtisodlarning o'sishiga sabab bo'lib kelgan. Endi esa bu cheklovlar ana shu iqtisoddan foyda ko'rganlarga katta zarba berdi. Bu yer ilon boqiladigan xo'jalik. Lekin ilon ko'rmaysiz. Patnislarda siniq ilon tuxumlari. Hamda endi nima qilishini bilmay bosh qotgan ilon boqar ayol. Ancha pulga kuyib qoldim. Bolamga hatto quruq sut ham ola olmayman. Bo'tqa va go'sht bilan boqyapman. Guanzhou viloyatida azaldan ko'p ilon yetishtiriladi. Bu yer Xitoyning eng kambag'al mintaqalaridan biri. Ko'pchilik yovvoyi hayvonlar savdosi ortidan kun ko'radi. Lekin koronavirus bois hukumat yovvoyi jonivorlar savdosini to'xtatdi. Bu yerda hamon ilon hidi ufuradi. Lekin bir necha oydan beri bironta ham ilon qolmagan. Ilgari mana bu kataklarda ilon boqilgan. Hukumat barcha ilonlarni yig'ishtirib olib ketgan. Koronavirusdan qo'rquv hanuz kuchli. Mazkur ferma ishi to'xtab qolgan. Oldin iste'mol va xalq tabobati uchun kobralar yetishtirilgan. Endi ilon boqar bankdan qarzdor va yashash uchun davlat yordamiga ko'z tikib qolmoqda. U hukumatdan tovon to'lashni istaydi. Lekin yuzini ko'rsatishdan qo'rqdi. Hech narsamiz qolmadi. Hatto qarzimni to'lasam ham keyin fermani yuritish uchun pulim yo'q. Koronavirus qanday paydo bo'lgan? Hamon aniq emas. Xitoy rahbarlari virus bu yerda yuzaga kelganini hatto tan olishmaydi. Biroq hukumat bir fikrni uqtirmoqda. Yovvoyi jonivorlarni yemaslik kerak. Ularni sotish ham mumkin emas. Ba'zi yerlarda esa har qanday tirik jonivor savdosi taqiqlandi. Lekin hamma joyda emas. Mana bu bozorda tovuqlar, kuchukchalar, toshbaqa tuxumi va hatto bo'ri terisi ham sotilmoqda. Xitoy yovvoyi jonivorlar savdosini to'xtatishga intilmoqda. Bunga amal qilmagan odamlarni qattiq jazolamoqchi. Biroq to'liq taqiq uchun yangi qonuniy asoslar hali yo'q. Aksincha, taqiqqa qarshi fikrlar ham yangramoqda. Suhbatdoshimiz veterinar mutaxassis. U yovvoyi jonivorlar savdosini qo'llaydi. Ko'p jonivorlarni tekshirib, keyin yesa bo'ladi. Buni bemalol boshqarish, nazorat qilish mumkin. Janob Liu uzoq yillardan beri bambuk kalamushlarini o'rganadi. Bu jonivor ham Xitoyda iste'mol uchun yetishtirilgan. Suhbatdoshimiz ularni yeyish xavfsiz deydi. Lekin hukumat taqiqlaydi. Kalamush boqarlar esa kasod bo'lishmoqda. Bir qishloqda kalamush boquvchi bilan uchrashmoqchi edik. Lekin mahalliy rasmiylar bizdan oldin yetib kelishibdi. Fermerning otasini olib ketishgan.
Qo'limizda faqat telefonda yozilgan suhbat. Xitoy so'nggi yillar o'z aholisini qashshoqlikdan qutqarishga qattiq intilyapti. Ayni paytda hukumat yovvoyi jonivorlar savdosini to'xtatish kerak degan bosimlar ostida ham qolmoqda. Sibirdagi yong'inlar olimlarga ko'ra rekord darajada issiqxona gazlarini chiqaryapti va global iqlim isishiga hissa qo'shyapti. Bu yilgi noodatiy yuqori haroratlar sabab chiqqan yong'inlar hatto shimoliy qutbgacha yetib borgan. Navbatdagi lavhamizni BBC muxbiri yoz oxirida Yakutiyaga safari chog'ida tayyorlagandi, ammo Rossiyaning ba'zi hududlarida qor tushishiga qaramay, o'rmon yong'inlari hali ham davom etyapti. Sibirliklar o'zlarining o'rmonlarini sayyoraning o'pkasi deb atashadi. Agar bu rost bo'lsa, sayyoramiz boshiga kulfat tushdi. BBC'ga osmon falakdan Sibirni ko'rish imkoniyati berildi. Osmondan Sibir yong'inlari oxir zamon urushiga o'xshaydi. Yong'inga issiq havo yog' quygandek bo'lyapti. Sibir bepoyonligidan yong'inlarni o'chirish haddan ziyod mushkul bo'lyapti. Sibir yong'inlari oqibati butun yer yuziga seziladi. Olimlar ishonishicha, yong'inlar katta miqdorda issiqxona gazlarini chiqaryapti. Bu esa sayyora iqlim o'zgarishiga sabab bo'lyapti. Yaqinroqdan ko'rish uchun transportimizni almashtirdik. Sibir taygasiga yo'l oldik. Bu yerlarda yurish qiyin. Real Siberian forest path. Bu haqiqiy Sibir o'rmonining so'qmog'i. Bu so'qmoqlardan yurish oson emas. Yong'in joyigacha yetib borish ancha vaqtni oladi. O'rmonchilar o'tni o'chirish uchun jon jahdlari bilan harakat qilmoqdalar. Lekin alanganing biri o'chirilsa, yana yangisi boshlanadi. O'rmonchi Valentin aytishicha, yildan yilga havo isib ketyapti. U ko'p vaqtini o'rmonda o'tkazishga to'g'ri kelmoqda. Почти всё лето на пожарах. Butun yozni yong'inga qarshi kurash bilan o'tkazdim. Oilam uyda meni kutib o'tiribdi. Ammo bu bizning vazifamiz, bajarishimiz kerak. Работа такая у нас. Bu yerda sayyora uchun qo'sh xatar bor. Yong'in havoga ko'proq zaharli gazlarni chiqarmoqda. Shuningdek, tuproq ostida ko'p asrlik muzlar erib, havoga yanada ko'proq issiqxona gazlarini ko'taryapti. Siberia is trapped in a vicious circle of climate change. Sibir iqlim o'zgarishining yovuz doirasining ichida qolgan. Havo isisa, daraxtlar qurib, yong'in ko'payadi. Yong'in ko'payishi havoga uglerod chiqindilari ko'payishini anglatadi. Bu esa iqlimni o'zgartiradi. Ivan va do'stlari har kuni o'rmonni tekshirib chiqishadi. Yaqinda ular qishlog'iga yaqin yong'inni o'chirishdi. Kichik bir uchqun ko'rinsa, xatar hidini sezsalar, shu zahoti tashlanadilar. Men bunaqa yozni eslolmayman. Bir tomchi yomg'ir yog'madi, rosa qizidi. O't o'lan xuddi miltiqdoriga o'xshaydi. Lekin hammasidan ham muzlar erishidan xavotirdaman. Bora-bora yashash joyimiz suv ostida qoladi. Sibir va yong'inlari uzoq ko'rinishi mumkin. Ammo bu yerdagi hodisalar ta'siri biz hammamizga seziladi. Chunki biz bir sayyoradamiz. Bir-birimizga bog'langanmiz. Iqlim inqiroziga hammamiz ham yuzma-yuz kelib turibmiz. Bugunga ana shular. Bizni ijtimoiy tarmoqlarda BBC Uzbek deb qidiring. Veb sahifamiz bbcuzbek.com. Kelgusi hafta yana dunyo dasturida uchrashguncha xayr.